Assalamu alaykum. Biz aldığım kıtımkı dersimizde, likseyimizde, zıqqa kasalligini so'zlagan. Zıqqa kasalligini bugun davomini so'zlaymiz. Zıqqa kasalligi tutqoqliq dam siqilish, nafas chiqarish xarakterlik, nafas qiylishish, ko'krak chinqilish, yo'tal qatorliq alomatlar o'tadigan kasallik bo'lib, uni vaqtida chora qilinmaganda nafas to'xtab qolish, hatto o'limga olib boradigan xatarli kasalliklardan biri. Bu kasallikninki alomatlari bo'lsa, ko'krak chinqilish, tuyuqsiz nafas chiqarish xarakterlik, nafas qiylishish, andan keyin ma'u yo'tal, nimani anlaganda, öpkeni anlaganda zo'ngziyib, nima? Öpkeni anlaganda ziqqa tovushi anglanish, bemorda uzunisiga, ya'ni o'ngdisiga yotolmay, zo'ngziyib o'tirib nafaslanish, ba'zi vaqtlarda talash, put-qo'li sug'ib ketish, andan keyin ziqqa qo'zg'agan vaqtida chiroyi tatirib, mag'dusizlanish, qatorliq alomatlar bilan o'tadigan kasallik. Xatarlik bir kasallik, ham so'zilma xarakterli kasallik. Ham nafas chiqargan vaqtida bemorninki shu bo'yin vinalari ko'pib qoladi. Ko'pgan holatda bo'ladi. Qo'l putlari, andan keyin barmoq uchlari qalbki ko'kaygan bo'ladi. Ondan başqa nimani o'pkani olgan chaqda yuqumlanish billi bo'lgan bo'lsa, hül xirib anlanıdı. Eğer yokumluş olmasa, quruq xirib anlanıdı. Öpkide anlap taşıganda quruq xirib anlansa zıqqa, eğer hül xirib anlansa zıqqı bilen billa öpke ve onun etrafındaki a'zolar yokumlangan boludu. Bu zıqqı kesilini biz 3 türge bölünüdü degan. Birinci tür ise kanaycha zıqqısı, ikincisi belgami zıqqa, belgamlik zıqqa, üçüncüsü yürek menbelik zıqqa deb. Endi nima belgamlik zıqqada olsa, tutqoqliq nafas qilish, nafas chiqarish xarakterlik, nafas qiylishish, ko'krak siqilish, og'rish, ba'zida kalimat o'zgarishidan, ya'ni havo o'zgargan vaqtida qo'zg'ash, endan keyin sovuq tegib qolgan vaqtida yuqumlanish, hararet ve yuqumluş sebebinden öpkedeki belgamlar qetibilib, nefes sıkılış nefes çıkaranması karakterlik, nefes qiylishish ig'ir o'tadigan, hem o'zi bemorda zo'ngziyib o'tirib nefeslanadigan alomatlar bilan o'tadigan kasallik. Ya'ni bu yana belgamlik ziqqa deb atiladi. Üçüncüsü yürek menbelik ziqqa bo'lib, ziqqada yuqorqi alomatlar bilan birga yana tutqoqliq dam siqilish, nafas chiqarish xarakterlik, nafas qiylishish, undan keyin yuqori qon bosim, yurak tojisamon yurak kasali, yana qon tomir qatish xarakterlik, qon tomir to'silish xarakterlik yurak kasalliklari, yurak ritimsizligi qatorliq kasalliklar bilan birga tutqoqliq dam siqilish bo'lib o'tadigan kasallikni biz bu yurak manbalik zıqqa deb ataymiz. Endi bu yürek menbelik zıqqada asasen yürek qirinchisi, yürek sol qirinchisi kengayib ketgan bo'ladi. Ya'ni yo'g'inib ketgan bo'ladi. Shu sababdan bo'yin vinalari da ko'pish bo'ladi. Bo'yin vinalari nafas chiqargan vaqtida ko'pishgan holatda bo'ladi. Bunu biz yürek menbelik zıqqı deymiz. Endi davolashga kelsak, davolashda kasallik qo'zg'algan vaqtda derhal oksigen purtish lazım. Çünkü nefes to'xtab qolsa yoki uzun davom qilib qolsa kasal o'lib ketishi mumkin. Çünkü derhal oksigen purtish lazım. İkincisi ciddi qutqizish bilimida shu ziyoda sezimjonlikni azaytish uchun ondan keyin nafasni ravonlashtirish, yalluq qaytirish maqsadida derhal doğru işletiş lazım. Ama pakize tinch o'ringa yo'tkab bunu ruhiy jihatdan xotirjamlashtirish lazım. Yani spazmini bo'shatib, shu nafasni ravonlashtiradigan, yalluq qaytiradigan, balg'am bo'shatadigan, ishqiyondiradigan dorilarni ishlatish lazım. Uning uchun shu maqsadda spazmini bo'shatish, bu balg'am bo'shatirish, nafasni ravonlashtirish maqsadida biz shu xashxash sharbati, peryoderas şerbeti, loqu xashxash, loqu sual,
loq badam, loq saypistan qatarlıq muşu dorilarni ishlatamiz. Hamda bu dorilarning tarkibida asosliqi şu nefesni qo'yvatkichi yoki nefes yo'lini kengaytkichi, spazmini bo'shatkichi, yo'tal pasaytkichi, balg'am bo'shatkichi, nefesni ravolashtiruvchi dorilardan zupa, saypistan, biurug'i, pirsiyavshan, shumshu urug'i, küçük boya yıldızı qatarlıq nefes a'zolarga foyda qiladigan dorilar bor. Ig'ir bo'lganlarga yoki sozilma xarakteri uzun bo'lib, doim qo'zg'alib turadigan ig'ir o'tganlarga habbi g'ariqun, habbi nafas, habbi anzurut qatarlıq kuchli dorilarni ishlatish lozim. Anandan keyin bu nefes qilish, ko'krak og'rig'i, ko'krak chini bilish qatarlıqlarni bo'shatish uchun sirtidan bo'shashtiruvchi, yallu qaytuvchi, kengaytuvchi dorilardan zamat qilib berish lozim. Bo'lapmi buningga eng yaxshi foyda qilgani badam yig'i tushgan kruti malhima, undan keyin shu dumbi yig'i, tuxum yig'i qatarliqdan yasalgan, o'zi issiq bo'lgan bu yumshatquchi yog'lar va shuningga aqlaylining urug'i, aqlayliningki guli, babuna, aqlayli urug'i, shumshu urug'i qatarliq yumshatquchi, bo'shashtiruvchi, nafasni ravolashtiruvchi dorilarni badam yig'i bilan zamat tayyorlab, ko'krak va orqa dumcha atrofiga, ikki qo'l oralig'iga zamat qilinsa, bu kasallikni saqishini tezlatkilaydi. Undan boshqa yemak ichmaklarda shu qo'rg'an tamoqlar, doğru sağan tamaklar, açık tamaklar, lazı açık su, qatarlıq düşməl gıdıqlıqçı nərslərini bəyməsik lazım. Köpüncü vaxtlarda suyuqı səbəb etken suyuq salan tamak, onun göş, bəzi tohumda yedi pişiğen tohum qatarlıqlar payda qılıdı. Anladın başqa soğuk havadan, qo'zg'atquchi amillardan, masalan, puraqliq, atira, ximiylik dorilar, uyni temizlaydigan, qochuydigan degandek, shunday ximiylik usulda yasalgan puraqliq narsalardan uzoq turish lozim. Nimadan nisbatan pürküşçüke nisbeten şu burnuğa, ağzıga pürküp koyduğun dorilardan shu nima bak foyda qiladi buningga. Bixsusninki, yani bixsus yani küçük boya yıldızınınki suya bilen ağzı qarqar qilish mush kasalning oldini olish uchun yaxshi chora. Bugungi darsimiz, leksiyamiz bir şarkı bo'lsin. Davomini keyingi leksiyada so'zlaymiz.